100 million so'mgacha bo'lganda sizga bu залог, ya'ni kredit ta'minot sifatida mol mulk, avtotransport vositasi, shunga o'xshash anavi qo'yilishi mumkin. И uchinchi etapida 1 milliardgacha. Bunda asosiy sharti 1 milliardgacha bo'lgan faqat o'sha yuridik shaxs deydi, ya'ni xo'jalik yurituvchi subyekt ro'yxatdan o'tib, to'rtta ishchi o'rni yaratish kerak. To'rtta ishchi o'rni yaratiladi, unga 1 milliardgacha bo'ladi. Unga ham o'sha likvidni mol mulk taqdim qilinadi. Bunda asosan nimalar? Ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohasiga va bitta mana servis qilsa yoki bir o'zini biznes g'oyalarini, startaplarni boshlash uchun berilayotgan kreditlar hisoblanadi. Xo'sh, yana o'zimizni kredit mablag'larini hozir bugungi kunda o'sha uy joy qurish, sotib olish uchun hamda o'sha ikkilamchi deydi, mana birlamchi subsidiya asosida uy joylar olish uchun, ikkilamchisida bu birovni o'sha oldin qurilgan uylar bo'lsa yoki fuqarodan sotib olinadigan uylar bo'lsa, ikkilamchi miqdorida o'sha avtokreditlar bor yoki ipoteka kreditlarimiz bor, bemaqsad overdraft, keyin ta'lim kreditlar, ya'ni o'sha farzandlaringiz yoki bir qarindoshingiz yo aka ukangiz uchun ta'lim kreditlari ham ajratilib berilmoqda. И xuddi shuda yuridik shaxslar uchun, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkor hamda undan keyingi nimasi bo'yicha oilaviy tadbirkorlik, xususiy korxonalar, MChJlar uchun 10ga yaqin kreditlarimiz bor. Bunda o'sha aylanma mablag'ni to'ldirishda 1 yildan 3 yilgacha, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatishda 1 yildan to 7 yilgacha beriladi. 7 yillik qanaqaki, bu hozir prezidentimiz 300.